Bo'lib, mana meni.
Nima deydi? Effektini ko'rsatib bera olmadik-ku. Boburjon ukamiz yoqdimi? San'atiga qoyil, otangga rahmat, onangga rahmat deyishdan boshqa ilojimiz ham yo'q bu bolamizga. Chiroyli qarsi cho'p beringlar, shu ukamiz umrlari uzoq bo'lsin, bosh toshdan bo'lsin. Zamon ko'zlaridan Xudoy o'zi asrasin. Boburjon ukamizning nafaslarida Alloh yuqtirgan ajoyib san'ati bor. Yaqindagina mana xonobodimizda mehmon bo'ldi. Juda ham ko'pchilikni ko'nglini oldi. Hozir shu yerdagi ayollarimizdan tushgan iltimosga binoan Boburjon ukamizdan bir chiroyli qo'shiq bilan bugungi konsert dasturimizni yakunlaymiz. Men nechun sevaman O'zbekistonni, tuprog'im ko'zimga aylab turdi-yo, nechun vatan deya yeru osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Bayramingiz muborak bo'lsin, Boburjon ukamizni ko'rsaymasin. O'zbekistonni tuprog'im ko'zimga aylab turdi yo, nechun vatan deya yer osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor, taxta osmaydimi o'zgarib dunyolar, kim quyoshimda aslida dunyoda tanho nima bor, paxta osmaydimi o'zgarib you
Oh,
ovqatning shirin.